Dunyoda el borki, ezgulik sari boshlovchi abadiy mayoqlar bor. Davlat borki, uning mustaqilligin ifoda etguvchi bayroqlar bor. Undadir mujassam ko'hna tarixning asrlardan oshgan pok saboqlari, buyuk ajdodlarning orzu umidi, an'ana, qadriyat, qalb titroqlari. Zafar muhrlangan tug'ning ostida yovning yuragiga g'ulg'ula soldi Temur, mangu berdi To'maris shiroq, jasorati mangu tillarda qoldi. Yuksak minbarlarda yangrar madhiyam, g'oliblar maydonga chiqar baxtiyor, yelkasida mag'rur xilpirab turgan bayroqda otasi kaftin tafti bor. Inson qadri ulug' yurtim bag'rida, turli millat elat yashar do'st inoq, eng oliy maqsadlar ro'yobi uchun yuksakda xilpirar muqaddas bayroq. El salomatligin asrar tunu kun, sog'lik posbonlari sergak fidokor, bayroqda qizil rang hayotning ramzi, uyg'onar ko'nglida faxru iftixor. Obodonlashtirish ishchilariga yurtimning, xalqimning mehri o'zgacha. Bayroqlar tikilgan yo'lakchalarda gullar yuz ochadi bahor kuzgacha. Hunarmandlar yurti, kulollar yurti, ipdan harir to'qir, loydan mo'jiza, mag'ribdan mashriqqa dovruq taratib, bayroqdek sarbaland bo'ldi ovoza. Shahdam qadam tashlab borar armiya, mardonavor safning boshida bayroq. Kerak bo'lsa jonin aylaydi fido shu ona vatanga harbiylar har choq. Moviy rang azaldan sharqda qadrli, Temur bayrog'ida sharaf ramzi u. Milliy gvardiya yurtning qalqoni, qonida jo'sh urar el degan tuyg'u. Tunni tongga ular tinchlik ko'yida, sidqi dildan xizmat qilar xodimlar. Bayroqdagi oq rang poklik timsoli, adolat yo'lida dadil odimlar. Dehqonlar elimiz dasturxonini to'ldirib kelmoqda nozu ne'matga. Har qarish tuproqdan undirib zarlar, fermerlar ilg'ordir oliy himmatda. Ijod maktabining gulg'unchalarin avaylab o'stirar bag'rida o'lkam. Hali dunyolarni zabt etajaklar o'zbekning bayrog'in ko'tarib ko'kka. Ilmu tafakkurda turli jabhada dunyoni hayratga solmoqda yoshlar. Yangi O'zbekiston, yangi g'oyalar nurli, saodatli manzilga boshlar. Millat bayrog'ini yuksakka tikib, dunyoga bo'ylashib kelar tadbirkor. Halol mehnatining mahsuli ila baraka keltirar elga madadkor. Yangi O'zbekiston yoshlari baxtli, buyuk ajdodlarga voris bo'lajak. Bir bayroq ostida birlashgan xalqmiz, manzilimiz erur yorug' kelajak.